Onalar haqida sal aytaman. Yaratganim onamni panohida asrasin. O'zidan o'zgasiga muhtojlikdan saqlasin. Goh baxtimdan suyungan, goh g'amimda kuyungan, yeyotgan nonini bizlar uchun ilingan. Yuzidagi ajinlar keksalik nishonasi. Ushbu tabarruk yoshi Rabbimning inoyati. Qordek oppoq sochlari biz farzandlar tufayli qancha hurmat ehtiromni tiriklikda qilaylik. Munchalar ham xokisor, halimdayin muloyim onam qilgan sabrni menga bergin Xudoyim. Jar solaman olamga, suyangani tog'im bor. Havas qiling, yaxshilar, mening shunday onam bor. Siz yozganmisiz? O'zi yozgan, o'zi yozgan. O'zim yozganman, Allohga hamd sanolar bo'lsin, 82 yoshga kirgan onam bor. Hali hayotdami? Hayotda. Rahmat, maza qildim onaga. Sizlar xonimchi emas, artist bo'lishinglar kerak ekan. Onaga ham gap yo'q. Rahmat.